Ajoyib. Avval yuraginga moralaydi u. So'ngra kurtaklarga o'rgatadi so'z. Zaminning ko'zidan qochadi uyqu. Demak, bahor keldi, kelibdi Navroz. Yana ko'ngillardan rutubat ketdi. Yana shulalardan qamashmoqda ko'z. Yana dildorlikning fursati yetdi. Demak, bahor keldi, kelibdi Navroz. Assalomu alaykum azizlar, omonmisiz? Shu kunlarga yana bir Navrozga yetganimizga shukronalar bo'lsin. Albatta. Assalomu alaykum azizlar. Navroz olam ayyomi muborak bo'lsin deymiz. Boshlanayotgan sharqona yangi yilimizning har bir oyi, haftasi, kuni, dami fursati fayzli o'tsin ilohim. Doimgidek jonli efirdamiz. Fayzli oqshom dasturining yana bir sonini boshlaymiz studiyamizda. Qalblarimizda kayfiyat bahoriy. Shunday mi Gulyus? Albatta. Bugun yurtimizda ham Navroz bayrami keng nishonlandi. Demak, studiyamizda ham aytganingizdek bahoriy kayfiyat hukmronlik qilmoqda. Va sozandalarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Ajoyib shukuh baxshida etishdi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ahmadjon Dadayev boshchiligida bir qator professional sozandalarimizga minnatdorlik bildiramiz. Ular o'tgan gal ham ajoyib kuylari bilan qalblarimizni xushnud etishgandi. Bugun ham xush keldingiz deymiz. Bayram muborak bo'lsin. Eshityapsizmi? Aytganingizdek studiyamizga bahor nafas kirib keldi shekilli. Bahorning o'zimi? Qarang bu nolani, qarang bu ohangni, qarang qanday go'zal. Ajoyib. Va shu damda biz bugungi mehmonimizni studiyaga taklif etadigan vaqt keldi deb o'ylayman. Albatta, undan oldin esa aziz tomoshabinlarimiz eslatib o'tamiz. Bir soat jonli efir vaqtidan foydalanib oling va sevimli san'atkoringizga o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni va tilaklaringizni SMS tarzida yoki Telegram tarmog'i orqali ovozli xabar ko'rinishida yuboring va shu yerning o'zida, shu vaqtning o'zida javob oling. Demak, aziz teletomoshabinlar, bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Do'stlik ordeni sohibasi sevimli san'atkorimiz Gulbahor Erqulova. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum Gulbahor opa. Xush kelibsiz studiyamizga. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Jonli efirda ozgina hayajon bor-da, shuning uchun yana uncha kamchiligiga. Aslo. Siz keldingiz, hech qanday hayajonga o'rin qolgani yo'q. Biz sizni studiyamizga chaqirdik. Albatta, o'zi aslida jonli efir va jonli ijro mana shu hayajon bilan go'zal, to'g'rimi Gulbahor opa? Bu hech qachon tark etmaydi san'atkorni. Hech qachon. Hech kundan beri shu bayram taraddudidamiz. Hali u viloyatda, hali bu viloyatda, mana bugun yana shu sizlarni efirga taklif qilganinglar uchun katta rahmat. Mana keldik, mana hamma ustozlar bilan chiroyli o'tsin, xalqimiz xursand bo'lsin deb, garchi juda charchagan bo'lsak ham, lekin men o'ylaymanki, bugun juda efir chiroyli o'tadi. Va bir narsani san'atkorlardan, xonandalardan, sozandalardan boshqa hech kim bunchalik yaxshi bilmasa kerak, ya'ni yurtimiz bo'yicha bayram shukuhi qanchalik ko'tarinki ruhda bo'lyapti. Shu haqda ajoyib bo'layotgan bo'lsa kerak. Kayfiyati qanday insonlarning? Kayfiyatlar juda ham yaxshi. Mana biz 19-20 mana shu Samarqand viloyatida bo'ldik. Kattaqo'rg'on tumanida. Yashay. İnsanların şuna kadar kayfiyeti yaxşı ki, yani şu aldın gili bir yıl şu bir bayram otkızmadı ki. Adamların nazarında xuddi bu juda uzak paytdan bir bayram otmagan de. Kutilgan. İşanasız mı? Aligi stadionga çıkanda yomg'ir ham yo'q bo'lgan bo'lsa ham, odamlar hiç ketmasdan shuna o'zimiz ham yomg'ir deydi ham qoldik. Lekin insonların kayfiyeti şuna kadar yaxşı idi. Biz onu ko'rib xursand bo'ldik. Demoqchimanki, insonlar bahorni kutib yashaydi. Bahor o'zi juda qisqa bo'lsa ham, o'zining mehri bilan siz o'sha jazirama issiq qishlardan asraydi. Shuning uchun bahor har doim kelaverish kerak, aylanib bahor bo'lishi kerak. Bahorimiz go'zal o'tsin. Demak, bir olam ilhom bilan qaytdingiz poytaxtga. Shunday, mana bugun davlatimizda o'sha bir katta tadbiri, qanaqa odamlar xursand bo'ldi, bir ko'zim tushdi bir nimada internet orqali juda ham bayram chiroyli, hamma xursand tashqariga chiqqan. Ilohim shunaqa bayramlarimiz ko'p bo'lsin. Ko'p bo'lsin. Chiroyli qo'shiqlar eshitishsin. Milli, bize şu milli qo'shiqlar ko'proq eshitsin. Hamesha yaxshi kunlar bo'lsin. Muxlislaringiz huzurida xizmatda bo'lib yuring har doim. Diyorimizga, tinch o'lkamizga bayramlar yarashadi. Shundaymi? Albatta. Navruz shukuhi yil davomida
davom etsin deymiz. Bugun ham fayzli oqshom. Aytganingizdek, xudo xohlasa fayzli o'tadi degan umiddamiz. Biz o'z joylarimizni egallab olsak va siz bir bahoriy qo'shiq ijrosi bilan boshlab bersangiz. Men bugun shu joyda bir eslab o'tmoqchi edim. Mana hozir juda chiroyli musiqani sozandalarimiz ijro etishdi. Bugun hammamiz yaxshi bilamiz, ulug' shoirimiz, O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripovni 80 yilliklar agar hozir hayot bo'lganlarida o'rta yonimizda bo'lardilar. Bugun ularning xonadonlariga ham bordim, o'sha ziyorat joylariga borib keldim. Hamma narsani ulgurishga harakat qildik. Hozir mana shu kuyni chalganda, chalishganda men o'sha insonning bir ruhi kirib kelgandek bo'ldi. Shu nimani yana aytib o'tishim kerakki, men ustozim, birinchi ustozlarimdan bo'lgan mana shu qo'shiqlarimga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, juda go'zal kamonchi, go'zal kamonchi degani shu ijrolari go'zal bo'lgan, juda ham bir toza chaladigan sozanda bo'lgan Qahramon Komilovni ham bugun tavallud kunlari, ha, juda ko'p chiroyli qo'shiqlar yaratdi. Juda qo'shiqlar yengil bo'lgan, ijro etgan odamlar yengil ijro etadi, qiynalmasdan. Joylar jannatda bo'lsin. Mana shunday bugun ikki inson shunaqa efirga chiqib, nima dedi, xotirlayman deb shunaqa baxtiga muyassar bo'ldim. Mana Abdulla akamni xudo xolasa hali yana tadbirlari oldinda, hammasi davom etyapti, juda ham ko'tarinki ruhda bundan biz ana shu davlat rahbarlariga hammalariga rahmat aytamiz. Xalqimiz ham albatta. Albatta, buyuk ijodkorlar har doim bizning qalbimizda, yodimizda. Shularni shu Qahramon akamning qo'shiqlaridan juda qadimda aytganman, bir 30 yil bo'pti shekilli. Shu men sening gulbahoringman degan qo'shiqlari. Demak, bu ikki xil ma'noda yozgan inson ham o'tib ketganlar, Toyir Yunus, o'sha ustozoda deydi, Mahmud Yunusov degan juda go'zal dutorchini farzandlari edi. Siz uchun yozilgan bu shu? Ha, men uchun. Bahor haqida yozilgan qo'shiqlar ko'p. Mana Ahmadjon akamni bastalagan qo'shiqlari bor. Dilim gulbahor bo'ldi. E'tibor Oxunova o'zlari kelib hazil qilar ekanlar-da, bilmas ekanmiz. Ha, endi bir e'tibor qo'yarsiz, nima degan? Keyin qasam she'r oxirida dilim gulbahor o'ldi, gulbahorni bor-bor aylab balantroq kuylagil ey gul deb turib oxirida qo'yarsan e'tibor aylab deganda u tahalluslab tushunmagan ekanman. Shuning uchun juda ko'p shoirlar mana shu ismim bilan bog'liq bo'lganchu o'zimga atab shunaqa bahoriy qo'shiqlar yozishgan. Anvar Hoji, Bibi Sora Turob va bir dona gul, bahoringman, xullas juda ko'p shu qo'shiqlarim hammasini bastalagan Qahramon Komilov bo'ladilar. Ruhlari shod bo'lsin. Ahmadjon akam, ha, shuning uchun shu tarona bilan boshlaymiz. Tarona bilan boshlagim keldi. Marhamat, bajonidil eshitamiz. Muxlislaringiz ham kutib o'tirishibsiz sizdan jonli ijroni, go'zal jonli ijroni. Ikilok juda reklama deymiz. Juda ajoyib bo'ldi. Endi eshitmasak bo'lmas. Kamchiliklariga uzr, endi yo'ldan necha kundan bir tadbirdamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, marhamat, Gulbahor opa, sozandalarimizga ham omad tilaymiz. Biz esa joyimizga kelib olamiz. Albatta, marhamat. Sen yordan ko'nglimga azoblar yetdi, bilmading men axir ahu zorimman. Umringdan kuzlaring, qishlaring o'tdi. Umringdan kuzlaring, qishlaring bahoring, gul bahoring man. Men sening bahoring, gul bahoring man. Parvozsizlikdan izladim mehr, nek hijron ko'nglimdan sochmishdir qahir. Men oshkor aytolmam anglagil ahir, men oshkor aytolmam anglagil ahir.
baharin gül baharin men senin baharin gül baharin men Afarin. Ajoyib. Juda go'zal ijro bo'ldi. Katta rahmat deymiz sozandalarga ham. Katta rahmat Gulbahor opa, yana bir bor xush kelibsiz. Azizlarimiz huzuringizda go'zal jonli ijro bilan Gulbahoring man taronasi bilan Gulbahoringiz bo'ldilar. Yana bir bor shukrlik deymiz. Ajoyib bo'ldi. Va musiqa bilan qo'shiq juda hamohang ketdi-da. Mana qo'shiqni aytilishi, bunga bastalangan kuy juda ham ajoyib va shu darajada toza bo'ldiki, har bir musiqa sozini, ijroni tozaligi tahsinga sazovor va buni istardimki har bir yosh, har bir mana shu san'atni qadrlab, mana shunday san'atimizni e'zozlab, tomosha qilib fayzli oqshom dasturini har yakshanba 20:00 da tomosha qilishini istab qolardim. Albatta, tomoshabinlar juda ham sezgir, to'g'rimi Gulbahor opa? Har bitta notani, har bitta ohangni, har bitta so'zni adriga yetadigan, anglaydigan muxlislar bor. Shunavandalar bor, to'g'rimi? Biroz nimasi bor. Ano endi bir xil xonanda bo'ladi, shu o'ziga o'ta talabchi. Mana shunaqa juda san'atkor toifasiga kirasiz. Kuchli. Haligi hayajonlanaveram, shu joyda bo'lsam nimadir yetmaganga o'xshaydi. Endi biroz kamchiliklari o'zim ijroimda bo'ldi. Demoqchimanki, ancha yildan beri aytilmagan shu ustozi bugun eslab ruhlarini shod qilgim keldi. Garchi qo'shiqlarimiz juda ko'p, lekin shunaqa qo'shiqlarni ham birinchi ilk qadamimizni bosgan qo'shiqlar shular bo'lganda, shuning uchun ularni esladim. Joylar jannatda bo'lsin. Gulbahor opa, mana qariyb 45-50 yildan buyon mumtoz taronalarimizni o'rganish bilan mashg'ulsiz desak bo'ladi. Juda ko'p taronalarni 100 dan ziyodini ijro etgansiz 40 yil atrofida. Juda nechiga yosh? Yoshini ichida ekan qo'rqib ketishmasin. Endi bilaman, bolaligingizdan eshitib katta bo'lgansiz, o'rgangansiz demoqchiman. So'ramoqchi bo'lganim, meni qiziqtirgan savol, mumtoz taronalarimiz orasida hali o'rganishga jur'at etmaganingiz birorta asar qolganmi o'zi? Bor. Lekin ohangidan xabarim bor. Qo'l urubalik so'ziga qaramagan bo'lsam ham, lekin buni hammasini sababi ana shu mana Ahmadjon akamiza shu maqom ansamida bo'lib, mandan ancha yil oldin kelganlar, endi oramiz 10 yil, masalan 15 yil bo'lsa, ana shu maqom ansamiga ishga kirib kelgan kunimdan boshlab ko'p narsalardan haligi bahovar bo'lganmiz. Endi o'sha ayniqsa shu mumtoz maqom yo'llarida endi bu bastakorlarni ijrolarini o'zi men yoshligimda wunderkind deyishadi. Bir qarasa Qozog'iston Qodirova bo'lardim, bir Habiba Oxun va bir Tavakkal Qodirov, Nemajon Qulabdullayev, Yusuf Kabzon, Pugachyova hammasini, chunki juda serqirra deydiku, Ahmad Zoir hammasi bor. O'zimdan o'zim shunaqa bo'ladi odamni yuragida. Taqlid qilarmi dedingiz? Taqlid qilmasdim, ularni shularni shunaqa aytardim-da, o'zlariga o'xshatib aytmasam ham yaxshi ko'rib, demoqchimanki miyada haligi informatsiya juda ko'pdi. Masalan, bastakorlar, mana ustoz bastakorlar narsalarini ham Xudo rahmatli ona Ahmadjon akamlar, Temur akam bo'lardilar, Mahmudov maqom ansamimizda ancha musiqa rahbari bo'lganlar. Sizlarga o'xshagan muharrirlar, boshlovchilar bir ko'rsatuv nobarsa, Temur aka, ani qo'shiq kimniki? Desa, To'xtasin Jalilov yo falonchini so'zi deb aytardilar. Shulardan bizaga ham o'tgan. Menga ham ko'p telefon qilib, Gulbahorxon, ani qo'shiq nimani kimni so'zi desa
aytaman Temir akamlardan keyin yana boshqa ustozlardan keyin menga qopdi deb. Shunaqa bo'ladi endi bir xil odamga shunaqa yuqqan bo'ladi. U ham bir juda bir katta ham nazariyasini ham ustozlar haqidagi bilimlarni o'zlashtirib olasiz. Ularni yoqtirganim uchun miyamga kirgandek o'sha masalan bo'ladi-ku eslab qolish uchun. Anonslar keta boshlagandan so'ng o'zi Temur o'sha fikr mulohazalar keladi-ku maxsus raqamlarimizga. San'at borasida haqiqiy ensiklopediya degan sizni ta'riflar ham keldi haqiqatdan. Mana bunday holat bo'ladimi? Bir ancha yildan beri, ancha muddatdan beri gaplashmagan tanishingiz qo'ng'iroq qilib, menga qo'ng'iroq qilyapti. Allo, siz palon ashularni kim yozgandi degan holatlar bo'lmasmidi? Bir. Yo'q, endi hozir-ku juda chalkashib ketdik. Hozir qo'shuvlarni bir-biridan, lekin bizga baribir o'sha haqiqiy bastakorlik bor o'sha nima deydi toza bastalangan ohanglarda o'sganimiz uchun uncha-muncha narsa miyamizga kira olmaydi, yorib kira olmaydi. Ana shu yaqinda ham bir qayerdadir nima aytganimda shu Monas Leviyev, Sulaymon Yudakov, Sayfi Jalil, bular hammalari Faxriddin Sodiqov, Mustafa Bofoyev bular hammalari Ikrom Akbar bular hammasi shu maqomdan xabardor bo'lgani uchun qo'shuvlar mana hozirgacha retro deb aytilganmi, lekin ular qo'shuv xuddi shu kunda kerak mumtoz darajaga yetdi. Buni nima sababi? Mana shu maqomlarimizni bilishgan. O'sha Mutal Burxonov ham shuni yaxshi ko'rishgan, shu To'xtasin Jaliloflar. Endi bularni har biri gigant bo'ladi. Shuning uchun o'shalarni bir eshitgan ustozlarni ko'rganmiz, ularni o'g'itini olganmiz, bizga o'tgan. Shunaqa shunaqa butun umr eshitdim Murtazayev, Komiljon Jabborov, Faxriddin Sodiqov deb shu toza narsalar miyangizga kirsa uncha-munchaligi bo'lmagan narsalar immunitet hosil bo'ladi. Ha, immunitet hosil bo'lib uncha-muncha narsa kirmaydi. Lekin bir kuni hech esimdan chiqmaydi, ancha yillar oldin bir endi otini aytsa xafa bo'ladi. Bir qo'shiq chiqdi-yu, yangi reklamalar har kuni uch mahal reklama bo'lavurdi-da, keyin hamma xafa bo'ldi. San'atimiz buzilishni boshladi deyishdi. O 30 yil oldin. Abdug'oshim aka keldi rahbarimizda o'tirib. Yo'q dedi. Mana shu qo'shuvni men ham yodlab oldim. Mali bo'ladi har kuni berilaversa o'sha qo'shiq ham miyaga joylashib. Rahmatli Olmaxon aytib ham shunaqa degandilar. Men ham yodlab oldim o'sha qo'shuvni. Yaxshi qo'shiq ekan har kuni aylantiraversa odamlar shunga moslashar ekanlar. Endi oldin tomoshabin bo'lgan. Hozir ham bor, ular kam. Muxlis bo'lgan. Hozir endi hech qachon xalqimizni yerga urmagan holatda yoshlar ko'proq alamonga o'xshagan narsa. Bugun qiziqi moda. Masalan, bugun qo'yningni kiygiz, ertaga boshqasini kiygiz kelasiz, shunga o'xshagan. Ha, oldin bir muxlisi o'sha yoshi bir joyga borguncha o'zi tarbiyalagan bo'lsa, nima qilib, aliga yaxshi ko'rib, farzandiga, o'g'illariga aytadiki, "Men bir o'tib ketsam, mana shu insonlarni sen davomiy hurmatini joyiga qo'ygin" dedi. Ana shunaqa qishnavandalarimiz bor hozir, lekin ular kam. Demoqchimanki, shunaqa tayinlab ketishadi. Endi hozir musiqa kengayib ketdi, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Shuning uchun baribir ham toza narsa yaxshida. Asl narsa, asl narsa, asl. Allaqachon savollar kela boshladi. Gulbahor opa, ovozli xabar ko'rinishdagi savolimiz bor. Shundan boshlasak bo'ladi demak. Marhamat. Assalomu alaykum Gulbahor opa. Jizzax viloyatidan Sarvinozman. Sizni bir qo'shig'ingiz bo'lardi. Toying bilan yangraydi madhiyam. Aynan mana shu qo'shiq bilan bir butun O'zbekiston uyg'onardi desam mubolag'a bo'lmaydi. Yurakka juda ham yaqin mana shu qo'shig'ingiz, yaxshi ko'ramiz. Mana shu qo'shig'ingizni yaratilish tarixini aytib bersangiz, agar imkoni bo'lsa, xirgoy ham qilib bersangiz, sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Muxlisingizmiz, bayramingiz muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. Rahmat sizga. Sizga ham muborak bo'lsin. Jizzaxda juda shunaqa bir shunavandalarimiz ko'p. Endi bu ko'proq aytmabdilar-da. Bu qo'shiqning yaratilishi mana endi mustaqilligimiz e'lon bo'ldi. Madhiyamiz. Qarib 30 yillik qo'shiq demak. 92 yilda mana endi madhiyamiz qabul qilingan bo'lsa, bu qo'shiq 91 yilda paydo bo'ldi. Biz endi baribir kutdik madhiyadan oldin. Nima bo'lmasin deb Xudo rahmatli Hamid G'ulom so'zlari, mana hozir bastakori Hayotlar Doni Ilyosov. Shu qo'shuvni endi bir boshiga o'shaligi bir milliyroq bo'lsin deb katta ashula yo'lida qilib aytildi. Bor yo'q o'zi 2.5 daqiqalik qo'shiq. Hech qanaqa bir hali odamni g'ashiga tegadigan so'z yo'q. Hali mushlab vatan deb bo'ysin turmaysan. Oddiy so'z shu ertalab turganingizda tong bilan yayraydi madhiyam.
Şu parlaydı yüksekte kıyaşım. Yol körkem, el körkem, dil körkem. Kervaning başlayıver yurt başı. Hmm. Yurt başı kaçan ki yurt başı varken il aman deydi ki. Çünkü demekçümen ki bu koşu kana kadar rastlanan bir 25 yıl, 26 yıl şu yaşlı kana kop getip durdun. Ne gedir şu bir 2 yıl, 3 yıl içinde toxtap kaldı. Sebabını bilmiyorum ama. Ben öyleyim ki elbette bunu nima qilishadi? Juda ko'pchilik borgan joyimda so'rashadi. Shu qo'shig'ingiz bilan katta bo'lgan. Kecha ham Samarqandda shunaqa deyishdi. Aytdim. Ha, mayli deb endi bir xirgoyoq bergan joylarimiz ko'p bo'lgan. Shu qo'shig'imiz menga ko'p baxt olib keldi. Ana shu viloyatlarda dehqon bobolarimiz ham aytsa, shu ertalab choy ichib o'tirganimizda shu qo'shiq jaranglasa kayfiyatimiz yaxshi bo'lib dalaga chiqib ketamiz deyishardi. Maktabda xirgoyoq turardi. Çünkü bu koşuk gülüyüz, namamaz haliki, macburi koşukmaz. Adli bir halkana koşulsa boladı. Halka yakın, samimi tarana boladı. Şu kızın zırmalarına mali, iki katar. Si pardan, şuna veriyle, si ne o zaman. Si ne veriyle, reis. Assalom ulug' xalq o'zbegim dili pok qutlug' xalq o'zbegim assalom xur taqdir istiqlol iqbolim Şerefim, uzligim, tong bilen yengireydi, matkiyem korlaydi, yüksekte yaşım, yul kürkem. Te güzel icra oldu. Tasanno, tasanno. Hani xirgoy so'ragandilar, haqiqiy bir katta icra bo'ldi. Haqiqatan ham. Timur sizga ham savollar kela boshladi. Marhamat, o'qing. Muxlisingiz yozganlar, qaysi sozlarni chalishni bilasiz? Bizni muxlisim aytsa ekan, ular qaysi sozni chalishingizni bilmasa ekanlar, demak, bizni muxlisdir ular. Yuragingizga eng yaqin soz qaysi biri? Mehribon xon. Şu mana şu g'ijjak de yuragimizga nay g'ijjak bula bizi biz ayniqsa şu milli xonandalarni haliga ilhom beradigan ayniqsa unda yana o'sha bir ijrosi sizni haliga to'g'ri yo'lga boshlab qanaqadir siz bilan barobar yursa albatta g'ijjak bilan nay sozi yuragimga juda yaqin. Chalishni bilmaysiz-a, lekin bilasizmi? Endi g'ijjak chalish bo'lmas endi menga qanaqa g'ijjak. Lekin nay soz haqiqatan ham insonning ovoziga ham yaqin. Albatta. Soz deyishadi. Ham suhbatlarning birida tambur sozi juda ham mungli. Mungli. Ko'pincha yig'lagim kelardi bolaligimda deb aytgandingiz. Ha, shu qattiq bolaligimda qor yog'ardi. Shu onam rahmatli ishga ketar ekanlar bir joyga kelsa shu tez qorong'i bo'lib qoladi-ku. Endi ota-onasi bilan hali bir mehrli o'sgan bolalar buni ko'proq bilsa kerak. Shu hamma uyda hamma yo chiroyli xursandchilik shu ko'chaga qarab padakolinikka qarab o'tirib olar ekan. Shu onam kirib kelmaguncha o'tirib o'sha endi radio har doim uyimizda bo'lgan. Haligi kichkina radio hovlida uyning ichida shu tamburmiki u paytda tambur sotib olganini bilmayman-ku, lekin g'amga musiqa eshitib yig'lar ekan. Onam kirib kelsalar bayram bo'ladi deydi shu. Shu mani o'sha tambur bilan sotoq qanaqadir yuragimni ichiga kirganda, u ham dilga yaqin, lekin uni har doim o'zingizni ijroingizda ansamblga nima qila olmaysiz. Tambur dutorda ijro etish ham bu juda bir katta mahorat, mahorat talab qiladi. Shuning uchun shu bolaligimda shu qorqali yoqqanda onam kirib kelguncha yig'lavurardim, shunaqa bo'lsa kerak edi. Demak, faqat g'ijjak va nay bo'lsa ham bemalol mazza qilib ijro qila olasiz. Yuragingizga yaqin sozlar. Muxlislaringiz endi sizdan o'rnak olishadi. Bu ham
qaysidir ma'noda ichki xotirjamlikni baxshida etadigan bir ajoyib holatda bu. Balki shu ham turtki bo'lgandir balki hozirgi kunda mana shunday yetuk san'atkor bo'lishingizga. Endi eng sababi ana shu uydagi tarbiya, ota-onangizni tinglagan musiqasi va o'sha uydagi haligi muhit deydi. Mana otam rahmatli ham juda ham san'atga juda ham bir mehrlar baland edi. Ularning ham san'atkor do'stlari ko'p edi. Mana shu Xudo rahmatli Zokirjon Sultonov, Shokirjon aka, erga juda ko'p san'atkorlar mana Hadiya Yusupova va Malohat Dadaboyevalar shular ko'p bizani otam juda ularni ko'p san'atini ulug'lardilar. O'sha Tavakkal aka, Nemajon aka, Habib opa shularni ko'p nima qilishga o'rgandan o'tganmi bilmasam endi bo'ladi-ku bir. Sizni bir avlodingizga bir jazo beriki, bir san'atkor bo'lsin deganmilar. Avlodimizda san'atkor bir xil endi hozir oilaviy bo'lib ketdi-ku. Otasi artist bo'lsa, bolalari ham artist. Endi bu davom emas. Qachonki bilasizmi, san'at aliga yaxlit ko'zga ko'rinadi. Men o'zimdan bilaman. Qanchalar bu to'g'ri bo'lgan bilmayman-ku, lekin o'ylamagan joyingizdan san'atkor chiqadi-yu. Ana shuni borish joyi nuqtasi to'g'ri bo'ladi. Endi otasining yonida sekin yurak, toza ishda yuraver yonimda. Shunday aytasam, bir narsa chalib yurasan degan bilan uni otasini yoki onasini haligi san'atga bo'lgan jozibasi haligisi baribir farzandiga o'tmaydi. U davomiy bo'ladi. U tayyoriga yonida yurgandek bo'ladi. Lekin hali o'ylamasdan bir joyda yursangiz, turtki yeb, o'tki o'taradi, bu yoqqa otib yuboradi. O'shandan bunaqib chiqsangiz, o'shanda kimdir bo'lasiz. Agar hamma buyuklarning farzandlari shunaqa buyuk san'atkor bo'lib ketaversa, oddiy insonlarning farzandlaridan san'atkor chiqmaydi. Buni albatta hammamiz yaxshi bilamiz. Aktyor bo'lishi mumkin. Ha, yashang. Lekin qo'shiqchi, qo'shiqchi sozanda bo'lish uchun Alloh yuqtirgan bo'lish kerak. Men shuncha har doim aytaman, men avlodimda san'atkor yo'q. Endi otamiz, onamiz ham o'zlariga yarasha juda bir chiroyli oila bo'lgan. Ha, bir sizga bir jazo beray, bir qizingiz artist bo'lsin deyishgan bo'lsa kerak deyman. Lekin san'atkor bo'lishingizga qarshilik qilishgan ekan. Bo'lgan. Ha, bo'lgan. Qanday ko'ndirgansiz ular? Ko'ndirmaganmiz shu paytda mash'al mash'alda bir yarim soatli ashulamiz yozib, Xudo rahmatli Salohiddin aka To'xtasinov mana qahramon ekan menslar. Mash'alda endi Gulbahor Erqulova xonanda, Gulbahor Erqulova kuylaydi sini yarim soatli qilib keyin otamga eshittirganmiz. Hozir shu radioni quloqini burangcha deyishganda. Eshitib turganlar, eshitib turib konsert tugagandan keyin xonanda Gulbahor Erqulova shunday qarab. Ehe. Gulbahor dedimmi? Keyin o'zimga aytganlar, Xudo rahmat qilsin. Qo'shiqchi bo'lsang, jiddiy qo'shiqchi bo'lding. Hamma tomonlar. Bo'lmasa bo'lmaydi. Deb zo'r ruxsat berganlar. Buni tan olish kerak edi. Endi qanchalar unga erishdik, lekin rostdan ham tanlagan yo'limiz mana maqom, jiddiy yo'l, necha yildan beri ish qilib shu har xil issiq, sovuq kunlarga ana shu ansamblda unib o'sdik. Ana shu ansamblimizdan qancha-qancha buyuk san'atkorlar, ustozlar, ularni har birini ismini aytsangiz, bu ko'rsatuvga vaqt yetmaydi. Mana hammam shu yerda unib o'sdik. Mani hamma yutuqlarimni ko'pi shu ansamblning yutug'i deb bilaman. Shuning uchun men minnatdorman va ana shu ansamblda sodiq bo'lib, o'shanga yuragim bilan maqomga kirib ketishimga meni tarbiyalagan ustozlarim hammalarining joylari jannat. Bir kun, bir soat ham hech qachon milliy ohangdan yoki bir charchadim shu maqomlardan yoki milliy yo'nalishdan degan fikr kelmagan. Qiyin paytda ham o'zimni qiynab bir narsalarni ovoz bo'g'iladi, har xil bo'ladi. Shunda ham o'zimni qiynaganman, lekin bundan xursand bo'laman faqat. Shu yutuqlar haqida gaplashdik-ku. Mana hozir ovozli xabarlar bor, Timur. Meni savollarim ko'p. Bizning savollarimiz ko'p. Menda ham savollar juda ko'p, lekin bugun muxlislarning vaqti. Ularga xiyonat qilmaylik savollarga. Marhamat, ovozli xabar ko'rinishdagi savolni eshitamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli Fayzli oqshom ko'rsatuvining aziz muxlislari, ijodkorlari va bugungi mehmonimiz Gulbahor opa. Men sizlarni bugungi Navro'z ayyom bilan chin qalbimdan, oilam nomidan muborakbod etaman. Rahmat. Gulbahor opa, men sizga shunday savol bilan murojaat qilmoqchiman. Mana shunday sizning shirali ovozingizni bir maromda ushlab turishning siri nimada? Va yana ikkinchi savolni ham berib o'taman. Armoningiz bormi?
Men 50 kaladan Lola xonman. Rahmat Lola opa, doimiy muxlisamizlar. Juda chiroyli savol. 50 qalada ko'p bo'lganmiz, ana shu oxirgi bo'lishimiz. Hamma xabar juda shu Abdulla aka bilan hammamiz borgan edik 50 qalada ko'p chiroyli uchrashuvlarda bo'lganmiz. Sizga rahmat. Endi ovoz juda bir bu murakkab kayfiyatga bog'liq. Mana bugun jonli efirda deylik, lekin biz 3 kundan beri viloyatma-viloyat qanaqa bo'larkin? Charchaganman, nima bo'larkan? Hayajon, hayajon. Demoqchimanki, endi hammasi kayfiyatga bog'liq, ovoz. Ha, keyin yana uni bir maromda ushlashi sababi mana shu o'zingiz qilayotgan ishingizni haqiqiy sevib, shunga xiyonat qilmasangiz, menimcha yaxshi bo'ladi. Yuram, Alloh endi uni necha yil nasib qilgan, Allohga, Alloh bilguvchi. Lekin Xudodan so'raganmiz, o'sha hamma narsa o'zini nimasi bilan maromida ketsin. Sharmanda qilmasin, har doim xalq oldiga chiqqanimizda yuzimiz yorug' bo'lishini, yuzimiz yorug' bo'lishini xohlayman. Ikkinchi savollarim. Armoningiz bormi? Armon endi armon kimda yo'q? Armon siz inson bormi? Eng armonim shu endi yaxshi kunlarimni ko'rmagan ota-onam, ustozlarim, yaqinlarim deyman. Ayniqsa mana shu pandemiya paytida juda ko'p do'stlarim ketdi, yaqinlar ketishdi. Ularni ular haqiqiy do'stlarim edi-da, ana shu Fatxulla, Abdurayim, Xoshmakarslon. Ular haqiqiy do'st. Yana biza bilmagan qancha-qancha haligi bir insonlar ketdi. Yaqinda ko'rib, unda so'rasak, ha falonchi, voy ketib qoldilar, voy shundan eson-omon chiqqanimizga, mana shu yurtlarimizda shulardan qutulib, shunaqa chiroyli bayramlar bo'lib, odamlarning yuragiga bayram siqqani uchun men xursandman. O'tganlarni hammasini Alloh rahmat qilganmiz. Lolaxon, savollaringiz uchun rahmat. Armonsiz inson yo'q. Hayot davom etarkan, armonlar, orzular bilan bo'laveradi, ha. Paydo bo'laveradi. Albatta. Barcha orzularingiz ushalsin deymiz. Bundan keyin armon bo'lmasin. Navbatdagi savolni o'qib bermoqchi edim. Mening qizim chaqaloq vaqtida sizning tasmalarga yozilgan allangizni eshitib soatlab uxlardi. Bu esa nafaqat sizning allangiz, balki ovozingiz sehridan deb o'ylayman. Bugun qizim ulg'aygan, ushbu allani bugun ham kuylab bersangiz. 1826 raqamidan Gulirano yozyaptilar. Gulirano opa adashmasam. Alla endi shu Ma'ruf Qoriyev so'zlari, Karim Mansurov musiqasi, Mukarrama Azizova o'sha ustoz san'atkor ijro etganlar kelgan, meni ustozim butun O'zbekistonu hamma shu yaqin nimalarga kerak bo'lsa, uzoq mamlakatlarda ham hamma yaxshi ko'radi, o'sha Habiba xonim Oxunova. Oradan 20 yil o'tgandan keyin shu Salohiddin akam to'xtasinib, qani endi Gulbahorxon Habiba xonni 20 yil oldin plastinkaga yozdik, endi sizning galingiz keldi deb. Menga ana shu ustozi ijrolarini o'rgatganlar. Endi hozir qarangki, bu telefon chiqqandan beri bolalar ham shunga nima qiladi? Bu o'zimizning avlodlarimizda ham bor. Alla bilan uxlaydi. Ha, bitta jiyanimiz bor, nima bilan turadi? Toshkent iroq bilan o'qlaydigani bor. Sog'indim bilan yuradigani bor. Demoqchimanki, shu allani juda ham ko'pchilik telefon qilishadiki, o'zingiz ijroingizda yozib bering. Farzandimiz shu bilan o'qlaydi deyishadi. Shu allani ohangi shunaqa-da, o'sha yurakni urishi bilan. Qanday hislar kechgan o'sha yozish jarayonida, kuylash jarayonida? Endi hislar o'zi hali odam yoshligidan keksayib qolganga o'xshaydi. Yoshligimdan shunaqa bir mungli qo'shiqlarni aytayotganimga, xuddi shunaqa qo'shiq aytishim kerak deb tuyulaverganda, men bu qo'shiqni ijro etganimda Habibam o'zlari nima qilganlar, har doim aytardilar, san'atkor bo'lmasang-chi deb qo'yardilar. O'sha boshlaridan har xil narsalar o'tgan ekan deb. Lekin men ularni taqlid qilmayman hech qachonda, lekin hamma nimagadir shu Habibamga mani o'xshatishadi. Mana men shu Nemajon ekan, Tavakkal ekan, degan Fattoxon ekan. Shu o'shalarni sintez qilib o'rganganim uchun ularni qo'shiqlarini ijro etsam, qanaqadir biroz xalqimizga o'shalarni bir yetkazgandek bo'laman, shundan xursandman. Mana kecha ham Samarqandga bordik, shu Katta Qo'rg'onda Noqus shoir, shu Dog'imanni yozgan inson. Shu borgandan Dog'iman bo'ldi, Samarqanddan keyincha faqat Dog'imanni aytdik. Demoqchimanki, xalqimiz so'radi deb fasli navbahor dog'iman. Shu bilan konsertlar o'tdi. 2-3 martadan aytishga to'g'ri keldi. Shunaqa? Allani aytib bera olasizmi yoki navbatdagi ijroga gal beramizmi? Aytib beramiz, bir to'r qator bo'lsa ham. Undan keyingi ijroga birato'la o'tsak bo'lardi, to'g'rimi? Ijro vaqti kelib qoldi. Lekin uxlab qolish yo'q, tomoshabinlar. Allani eshitib, lekin haqiqatda go'zal ijro bo'lgan Alla. Thank you.
Gulbahor opamiz xirgoy so'rashyapti, lekin har bir o'z qo'shiqlariga, o'z kasblariga mana shunday jiddiy e'tiboriga jiddiy qarayapti. Jiddiy yondashib, jiddiy qarab, haqiqiy katta ijro qilib beryapsiz. Juda xursandmiz. Bolalikni esladingizmi, Temur? Albatta, albatta. Va ekran qarshisiga yosh onalarimiz ham yaqinroq joylashib olib, sizdan ilhomlarni kuzatib, o'rganib o'tirgan bo'lsa kerak. Qiynalayotgan bolajonlarni ham olib kelganingiz shekilli. Uxlamaydigan uxlamaydi. O'shani ota-onalari o'zi ichida xirgoyi bo'lmasa, qo'shuvdan emas. Juda ko'p so'raganlarni ichida bir nimasi bor-da, ma'naviyati bor, san'atga ishqivozligi bor. Farzandiga ham o'sha mehrini o'tkaza oladi. Lekin hali o'zini eshitadigan musiqasi boshqa bo'lsa-yu, shu bolasini uxlata olmaydi. Uni o'sha yuragida bir millatni mehri bor ota-onalar bolalarga juda ta'siri kuchli bo'ladi. Buni men yaxshi bilaman. Albatta, mana shu musiqiy bilimi tushunchasi bo'lish shart emas. Chin yurakdan, chin dildan Allohni ijro etsa farzand uchun, ijro etsa emas, kuylasa deymiz. Xohlagan usuliga solib, lekin shu yurak ko'rishi bilan shu nima qilmaguncha bola uxlamaydi-ku, shunaqa qilib yuragida bo'lishi kerak. Onaning mehri bo'lsa kerak haqiqatan. Savollarga o'ting, Timur. Adashmasam ko'payib ketdi qo'lingizda. Hozir savol emas, keling, tabriklar bor ekan. 0628 raqamidan Rustam aka 5015 raqamidan 3240 9019 98 30 40 15 23 60 22 51 89 25 22 69 abonentlardan ba'zi birlarining ismlarini o'qimadim, lekin vaqtimiz chegaralangan aslida tomoshabin, lekin barchalari bayram bilan meni, Gulizni, Gulbahor opa sizni, barcha sozandalarimizni, Ahmadjon aka sizni, barcha teletomoshabinlarimizni, yurtdoshlarimizni bayram bilan tabriklashdim. Salomat bo'ling, sizga ham bayram muborak bo'lsin. Ovozli xabar ko'rinishidagi savol bor ekan yana. Foydalanib qolmadingiz imkoniyatdan. Vaqtingiz kam, vaqtni cho'zinglar endi, fayz. Marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum, mening ismim Amdrauf, Toshkentdanman. Gulbahor opa, bir ikki marta intervyularingizda baxt nima deb savol berishganida, baxt bu vaqt deb javob bergansiz. Nima sababdan bunday degansiz? İzohlab bera olasizmi? Javob uchun oldindan rahmat. Rahmat. Ana. Bu baxt. Juda e'tiborli muxlislaringiz bor ekan. Men shu gapimda turaman. Baxt bu vaqt. Aha. Qana qilib baxtliligingizni, masalan, bugun baxt bilan baxtsizlik emas, shu sal oyna 15 qorong'i yorug' degandek yonma-yon yuradi. Nima uchun o'sha yoshlik paytingizda, falon yoshgacha yetkinishcha baxtliman deya olmaysiz. Har bir o'tgan kuningiz aslida baxt. Endi bular endi ko'proq o'sha intervyularda endi san'atga, haliga o'rtadagi mayda chuyda gaplarga deydi-yu.
Lekin o'shlarni yengib o'tgan kuningiz baxt bo'ladi. Lekin men yana shu gapimda turaman, Abdurovjon, rahmat sizga. Baxt bu vaqt men uchun. Qaysi vaqtda qanaqa baxtli bo'lishimmi? Oldindan bilmayman. Mana hozir shu kuni shu yerda o'tiribman. Mana shuncha e'tiroflar, kutmagan joydan e'tiroflar bo'ldi va ana shu prezidentimiz shu bu yil ordenlarni topshira turib aytilayki, yuksak mukofot bu ko'pchilik ha endi xalqaro stolsalar ham bo'ladi. Ular ham hammasi oldindadir, xudo xolisa. Lekin demoqchimanki, ana shu prezidentimizdan 1 marta 8 mart shu xalqaro xotin-qizlar bayramida 1 marta topshirdilar va men uchun 2021 yil 6 mart 1 martda haliga hayotimga bir muhrlanib qoladigan juda baxtli lahzalar. Bunaqa lahzalar mana hozir o'tiribman. Baxtliman. Muxlislaringiz mehri yetib keldi. O'sha kundan beri tinim yo'q. Hazillashib aytaman, bundan oldin ham bor edim, o'rding olishdan ham oldin. Hech televizorga kam kelardim deb hazillashgan kunlarim ham bo'ldi. Demoqchimanki, ana shu yurtni e'tirofi, davlat rahbarining e'tirofidan men juda boshim osmonga yetganish ustozlarim, ota-onam ruhlari shod bo'ldi deb hisoblayman. Bular hammasi ana shu mehnat. Boshqa gap yo'q. Davomli bo'lsin mukofotlar, ijodingizga hamisha zafarlar tilaymiz. Marhamat. Navbatdagi savol. Xidirov Murodilla aka. Shunday savol berganlar. Bizni tashlab qo'shig'ingizni kuylab berishingizni so'ramoqdalar va Navro'z bayrami bilan chin dildan tabriklayaptilar. Salomat bo'lsinlar. Endi u qo'shig'ini hamma yaxshi ko'radi. O'zim ham yaxshi ko'raman. Ana. Bugun endi qarangki, faqat eslaydigan kun mana shu Tavakkal Qodirov juda go'zal ijro etganlar, buni hammamiz bilamiz. Ahmadjon aka ham yaxshi ko'radilar shu qo'shiqni. Yuzlariga tabassum yugurdi. Shuni ijro etamiz degan edik. Albatta shu tomoshabinlarimizga shunday qo'shiqlar bo'ladi-da, qo'shiqchining ovoziga tushgan bo'ladi. Uni qayta-qayta ijro etib, o'ziniki qilib olgan bo'ladi. Shu mana o'zim qo'shiqlarimga navbat yetmaydi. Tavakkal Qodirov nima jon qilib bo'lar, Habib Oxunova deb o'zim qo'shiqlarim chetda qolib ketadi. Shuning uchun hozir albatta aytib beramiz Muxtorjon Murtazoyev musiqalari bizni tashlab. Bizni tashlab. Marhamat. Aziz muxlisimiz, siz va barcha muxlislar uchun Gulbahor Erqulov ijrosida. Muxlislar ham sezishdi, Ahmadjon aka. Sizning dardingizni, sizning bir ularga yuborayotgan to'lqinlaringizni. Marhamat. Tashlab qayga ketdim ul qaroq qoshim manim bizni tashlab qayga ketdim ul qaroq qoshim manim Küzdin ah kadir yaşım manim Tirmalip yulige küzdin ah kadir yaşım manim Çağrasız kaldım nitayki Kavur tani Çaresiz kaldım Nitay hicran uti Kavur tani Altyazı
Raqiblar unga dil bergan edi menga aytdilar raqiblar unga dil bergan edi bir kili Rahmat, güzel icra uchun sozandalar guruhiga sizga alohida Gulbahor opa. Rahmat. Sozandalar ham sevgan qo'shiqligi shundoq bilindi, qochirimlar qilib yuborishdi. Qo'shiq orasida, ijrolarda, to'g'rimi? Har bir mana shunday nima deydi, cholg'u asboblari-ku, shularni o'rni beqiyosda. Hozir bir kam bo'lib qolsa qandaydir ashula qandaydir to'kis bo'lmay qoladimi, lekin hozir shunday chiroyli ijro bo'ldi. Sanatkorlarımız, sozandalarımız juda berilib chalishdi. Siz keldigende. Ha, hali shuncha. Lekin men qoyil qolganim allada. Qarang. Hali alla umuman biz rejamiz yo'q edi. Necha yillik sozi bular professional sozi. Bu mana Zafarjon hozir klavishda o'tirganlar bilan o'zlari juda go'zal qonun sozini ijro etadi. Maqom bo'limini bitirganlar mana bu yigitimiz ham o'zini shu nima sozini yaxshi biladi. Ahmadjon akam-ku, Bahodirjon. Endi Ahmadjon akam endi büyük ustozlarning hamma yo'llarini bular yonimizda bo'lsalar ko'nglimiz xotirjam o'sha ijrolarga mana ko'zga qarab tushunib ketaverasiz. Ahmadjon nay sozida bu kishi ham shu maqomni bitirganlar mana Azizjon bu ham doirada shu hozir mana bolalarga Glier ixtisoslashgan bilim yurtida dars beradi. Bular hammasi professional. Barchalari professionallar. Ahmadjon aka nafaqat sozanda sifatida balki xonanda sifatida ham ajoyib qo'shiqlarini eshitganmiz, guvohi bo'lganmiz. Ustoz. O'zlarini ham haligi ko'rsatuvlarda aytib o'tadi-ku, jar solib, keyingi soni kimga bag'ishlaysiz desa, Ahmadjon akamga bag'ishlamoqchiman dedim. Men aytdim, Ahmadjon aka siz ham chiqing shu yerda dedim. Xudo xohlasa o'zimizning rejada ham bor. Ustoz 2 yildan beri faxriy mehmonimiz bo'lib turibdilar o'zlari bilan ham mana shu kresloda. Vaqti kelganda xudo xohlasa kelasi ko'rsatuvlarda suhbat qilamiz. Savollar, tilaklar yog'ilib kelyapti, ko'z tegmasin. Muxlislaringiz juda ko'p. Do'stim Erqulova, Gulbahoringiz, Navro'zingiz muborak bo'lsin. Sizga ustozingiz Abdulla Aripovning yubileyiga atab chop etilgan 2 tomlik tanlangan asarlar kitobini taqdim etaman. Sharq nashriyotidan Ahror Ahmedov deb yozibdilar. Tanidingiz-a ularni? Tanidim. Sal kech qoldingiz bugun mana Abdulla Aripovlarga borganimda.
hojonani qo'llarida oldim. Demoqchiman, axror ekam juda ham u kishi ham juda bir ziyoli. Ishda bo'lar ekanda sizda endi Gulbahor opa. Bittasi sizlarga bu. Demak, axror aka siz Gulbahor opaga yetkazasiz biz ularning kitoblarini. Buni faqat almashamiz. Bunda chunki ijro ichkarida meni nomimga yozilgan, o'sha axror ekam bergan kitoblarni sizlarni shu kanalingizga men sovg'a qilaman. Xudo xohlasa, rahmat katta. Sog' bo'lsinlar, rahmat. Marhamat. Abdulla Oripov ijodini biz hammamiz hurmat qilamiz. She'rlari beqiyos, ular kuyga solsak ham qanchalik ajoyib kuy qo'shiq bo'ladi. Betakror misralar. Shaxsiy xabar ko'rinishidagi savol juda ajoyib savol keldi, shuni bermasak bo'lmaydi deb yuqoridan ijodkorlar xabar berishyapti, marhamat. Mayli, mayli, eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli madaniyat va ma'rifat telekanali ijodkorlari, hurmatli Gulbahor opa, men Xorazm viloyatidanman, ismim Abror. Avvalambor mana shu ko'rsatuv ijodkorlariga o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchi edim, siz bilan jonli muloqotni mana tashkillashtirib berayotganlari uchun. Gulbahor opa, sizni onamga o'xshaydi deb nomlangan qo'shig'ingiz meni sizni muxlisingizga aylantirgan. Mana shu qo'shig'ingiz to'g'risini aytsam, mana shu qo'shig'ingiz meni onamga sizni yaxshi ko'raman deb aytishga majbur qilgan. Chunki endi yigit kishi o'zini amali bilan qiladi, onasini yaxshi ko'rinishini isbotlab ko'rsatadi, lekin til bilan aytavermaydi. Lekin mana shu qo'shig'ingiz shunday yaralganki, bu haqiqatda bir yigit kishini farzandlarining yuragini jo'shtiradigan bir jumbushga keltiradigan qo'shiq bo'lganki, mana shu qo'shig'ingiz bir insonni o'zining onasi haqida o'ylashiga majbur qiladigan bir jonli aytilgan bir ajoyib qo'shiq chiqqan. Shuning uchun agar efirimizni bugun ozgina vaqti qolgan bo'lsa, shu butun farzandlar nomidan onalarimizga mana shu qo'shig'ingizdan ozgina qirg'iya qilib bersangiz, yana butun yurtimiz aholisini mana bugungi bayram bilan tabriklayman. Sizni ijodingizga muvaffaqiyatlar tilayman. Ijod qilishdan, yaxshi-yaxshi asarlarni xalqqa taqdim qilishdan charchamang. Rahmat. Rahmat katta sizni xalq. Xorazmda juda ko'p nimalarimiz ko'p, shunavandalarimiz. Xorazm xalqi ham juda injiqda, uncha-muncha san'atkor qabul qilmaydi. Borda shunaqa haligi, ularda tanlab olishadi. Ha, ularli Erkulova o'zimizniki, ular qani shunaqa Erkulova o'zimizniki deyishadi. Shu endi Olmaxon opa bilan haligi bordi, keldi. Dedi, keyin ko'proq shu Xorazmcha yo'ldagi qo'shiqlar, o'sha Feruzlarni, Xorazmchaga oxi suvorlarni aytganim uchun bo'lsa kerak. Savolingiz uchun va tilagingiz uchun juda ham xursandman. Bu qo'shiq o'zi juda go'zal qo'shiq. Onalar haqidagi hamma qo'shiq chiroyli. Mana Ahmadjon akam ham o'zlari birinchi ijro etganlar, lekin bulardan o'sha ayol varianti deydi. Shuni men birinchi ijrochisiman. Juda yaxshi ko'rib ijro etaman o'sha Mashrab g'azali bilan. Endi bu men onamga razm solsam degan qo'shiq bir boshqacha, ana shu keksa ayollarimiz haligi yoshlari katta bo'lgan sari egilib, egik daraxtga o'xshab qoladi. Juda ko'pchilik yaxshi ko'radi. Onalarimiz haqidagi qo'shiqlarni ichida o'sha go'zal qo'shiqlarni atrofiga qo'shilgan bo'lsa ajab emas. Ustozimiz Abdug'oshim aka Ismoil musiqalari. Ammo o'sha men sevgan shoira, xudo rahmatli Halima Xudoyberdiyeva. Malin shu tomoshabinimiz uchun. Bo'lmasa Gulbahor opa, yana bir necha savolga javob bersak-da, final qo'shig'i sifatida shu ashulani ijro qilib bersangiz, vaqtimiz ham juda oz qoldi. Mendan iltimos qilishgan, Samarqandli shu borgan dog'manni aytasiz deyishdi. Ha, bo'lmasa, marhamat. Qanday qilsak bo'ladi? Bir imkoniyat. Ikki shingil. Bir shingildan aytamizda, uni ham qo'shma. Chunki samarqandliklar juda xafa bo'lishadi. Iltimos qilishgan. Do. Egik daraxtga o'xshaydi, ro'yos ko'p dunyosidan yolg'iz unaqga o'xshaydi. Ozg'in ozg'in barmoqlaring, xorg'in xorg'in barmoqlaring, u
körpeçe salgan surin tengi yok taqtga o'xshaydin bu ketganda ko'klam ketar kilsa dilim ko'klab ketar menimas u yo'qlab ketar to'kilmas shaqtga o'xshaydin bu ketganda ko'klam ketar kilsa dilim ko'klab ketar men emas u yo'qlab ketar to'kilmas shaqtga o'xshaydin to'kilmas shaqtga o'xshaydin barcha farzandlar va onalar uchun kuylandi. Aslida san'at asarini yaratishdan ham maqsad mana shu kimningdir ko'ngliga yangi bir fikrni uyg'ota olish, joylay olish va dardini bir yengillashtirish, to'g'rimi Gulbahor opa? Va yana bir narsa guvohi bo'layapmiz. Sizdan ko'p falon qo'shig'ingizni, falon qo'shig'ingizni kuylab bering deb iltimos qilishyapti. Bu degani barcha muxlislarimizni, barcha yurtdoshlarimizni qalbida sizni qo'shiqlaringiz yashayapti. Buning uchun sizdan minnatdormiz. Xudo xolisi nasib bo'lsa nasib bo'lsa bir konsert qo'yisham niyatimiz bor. Ancha yil bo'ldi, chunki shunavandalar ham sog'ingan mana shunaqa milliy, shu bastakorlar narsalarni albatta konsert qo'yish niyatimiz bor. Shunda to'la to'kis aytamiz. Shunda ham bar vaqt yetmaydi. Juda ko'p mana Timurga o'xshab nomerlarni sanab chiqishga vaqtimiz yo'q. Juda ko'p muxlislar sizni bayram bilan tabriklab, ovozingizga ko'z tegmasin, omadlar, zafarlar tilaymiz. Oilaviy muxlisingizmiz deb yozishyapti. Ayniqsa mana Guliston shahridan Ahmadali Shernazarov degan muxlisingiz juda ko'p so'zlar bilan sizga o'zining oilasini hamma shunaqa chiroyli fikr bildirgan, hamma chiroyli fikr bildirgan mana shu O'zbekistonimizni hamma burchagidagi insonlarga buni qayta ko'rishganda yana ko'rishar. Hammalariga men ularning mehrlari uchun chin yuragimdan rahmat aytaman. Ulgurib bo'lmaydi lekin shunaqada. Lekin xalqimizni ko'rdingizmi? Faqat shu nimasda, baribir milliy musiqani yaxshi ko'rishadi. Milliy musiqani yaxshi ko'rishlariga mana shunaqa chiroyli ustozlar va o'shalarni yaratib ketgan asarlari-yu va shuni mehr bilan ijro etadigan insonlar har doim yoqadi. Buni men o'zim hayotimda ko'rib keldim. Asl san'at hammalariga qo'limiz ko'ksimizda. Ijrochilari bor. Sizlarning kanalingizga ham omad. Endi shu bir marhamat. Dog'manni tinglaymiz. Demak. Bir zarra tau qatim tun kechalarda yo'qman edi bir dam
aşıkken nadamatım hacrinde derdi gam bilen ey hasrette dağman hasrette dağman Hacrinde derdu gam bilen hasret.
Sozandalarımız uchun, sozandalarimizga katta rahmat deymiz. Go'zal ijro uchun, ilhom uchun, mana shunday improvizatsiya uchun deymiz. O'zingiz ham mazza qilib ijro etdingiz, Gulbahor opa. Xirgoy, xirgoy, qo'shiqlar oxirigacha aytishga to'g'ri keldi. Bu hammasi muxlislaringizning mehridan, sizni sog'inishganidan. Ularning ko'p savollarini, fikr-mulohazalaringizga yetkaza olmadik. O'zingizga yuboramiz, xudo xohlasa ularning barchalarini yetkazamiz. Xavotir olmang. Telegram kanallariga, YouTube kanallarida tomosha qilishingiz mumkin. Gulbahor opa, sizni fayzli oqshomda ko'rib juda xursand bo'ldik. Mazmunli suhbat uchun rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Mana shunday xalqimizga xizmat qilishda aslo charchamang deymiz va sizdan yangi-yangi ijod namunalarini albatta kutib qolamiz. Sozandalarimizga O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist Ahmadjon Dadayev boshchiligidagi barcha sozandalarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bayramingiz muborak bo'lsin azizlar. Mana shunday yuqori bardalarda ko'rsatuvimizni yakunlaymiz azizlar. Yana bir bor Navro'z ayyomingiz bilan fayzli oqshom dasturi ijodkorlari kadr ortidagi ijodkorlar va madaniyat va ma'rifat telekanalining barcha ijodkorlari nomidan, shaxsan Gulbahor opaning hamda sozandalar guruhining nomidan hamda Temurbekning nomidan muborakbod etamiz yana bir bor. Gulisxon nomidan. Albatta. Aziz do'stlar, siz fayzli oqshom dasturini tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling, nasib bo'lsa yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Xayr. Xayr.